Investitsiyalar har qanday mamlakat taraqqiyotining muhim omili, iqtisodiyot barqarorligining asosiy yo'nalishi sanaladi. Yurtimizda ham so'nggi yillarda investitsion muhitni yanada yaxshilash, sarmoyadorlar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish hamda zarur imtiyoz va yengilliklar berishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqdaki, bu iqtisodiyotimizning jadal rivojlanishiga mustahkam asos bo'lmoqda. Samarqand shahrida xitoylik hamkorlar bilan faoliyat ko'rsatib kelayotgan yirik quvvat, metal profil va quvurlar hamda rux va polimer qoplamali tunika mahsulotlari ishlab chiqaruvchi mana bu korxona ham eksport salohiyati ortib borayotgan istiqbolli loyihalardan biridir. Umumiy qiymati 110.5 million AQSh dollari bo'lgan ushbu loyiha 3 bosqichda amalga oshirilgan. Loyihaning birinchi bosqichi 4.9 million dollar bo'lib, unga asosan o'ramali metaldan turli o'lchamdagi metal quvurlar va profillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandi. Ayni paytda ushbu loyiha doirasida yiliga 80 ming tonna metal mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Muhtaram prezidentimiz tadbirkorlarga yaratib bergan muhitlarni biz inobatga olib, shart-sharoitlar yaratib berganlari uchun mana shunaqa bir katta yirik korxonaga aylantirdik. Ishlab chiqarish yo'nalishimiz metallarni qayta ishlab brendimizni nafaqat O'zbekistonga, balki dunyoga tanitishga biz harakat qilyapmiz. 2017 yildan boshlab 3 ta loyihani amalga oshirganmiz. Mana endi hozirgi kunda 4-chi loyihani biz amalga oshiryapmiz. Birinchi loyihamiz truba va profillar ishlab chiqarish bo'lsa, 2-chi loyihamiz rux va polimer bilan qoplangan tunika mahsulotlari. 3-chi loyihamiz bu kichik o'ramali po'lat mahsulotlari va gipsokarton uchun profillar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Loyihaning keyingi bosqichlari ham mamlakatimiz sanoati uchun yangilik bo'lib, ularning ishga tushishi bilan yangi turdagi metal mahsulotlari ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yildi. Xususan, 2-chi bosqichda o'ramali metaldan turli qalinlikdagi rux va polimer qoplamali tunika mahsulotlarini ishlab chiqarish o'zlashtirildi. Ayni paytda bu yerda yiliga 120 ming tonna ana shunday mahsulot ishlab chiqarilib, ichki va tashqi bozorga yetkazib berilmoqda. Korxonada tayyorlanayotgan mahsulotlar bugun nafaqat ichki, balki tashqi bozorda ham xaridorga hozirgi kunda GSP Plus tizimi doirasidan foydalangan holda korxona mahsulotlari Yevropa bozorlariga to'siqlarsiz eksport qilinmoqda. Bu esa mamlakatimiz eksport salohiyatini oshishiga, ishlab chiqarish korxonalarining rivojlanishiga zamin yaratmoqda. Samarqandda ishlab chiqarilayotgan metal mahsulotlari bugun mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Yevropa davlatlari, Gruziya, Ozarbayjonga eksport qilinmoqda. Agarda 2022 yilda korxona tomonidan 61 million AQSh dollariga teng bo'lgan mahsulotlar eksporti amalga oshirilgan bo'lsa, joriy yilning shu kuniga qadar eksportga chiqarilgan mahsulotlar hajmi 15 million AQSh dollaridan oshdi. Xalqaro sertifikat qabul qilib, mana endi o'zi dunyoga biz bemalol, hatto mana Yevropaga ham o'zi eksport qilyapmiz. Mana hozir yevropaliklar ham hozir bizning mahsulotimizga juda ham ishtiyoqi baland. Biz endi yanada biz sifatlarimizni yanada yaxshilab butun anu dunyoni o'zimizni brend bilan tanitishda biz harakat qilamiz. Biz 2021 yilda 25 million dollar eksport qilgan bo'lsak, mana hozir 2022 yilda shuni 2 barobar, ya'ni 61 million dollarga biz erishdik. Mana bu yilga xudo xolasa bundan yana 2 barobar qilishga biz harakat qilyapmiz. Mahalliy bozor uchun ham juda ham katta talabga ega va anu chet el eksport uchun eksport bo'lib mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Polshaga eksport qildik. Mana hozir Vengriya bilan biz hamkorlik qilyapmiz. Mana hozir Arab amirligi bilan ham hozir ishlayapmiz. Xudo xolasa o'z mahsulotlarimizni o'sha yerga yetkazamiz. Ayni kunlarda korxonada yangi loyiha amalga oshirilmoqda. Qiymati 196.3 million AQSh dollari bo'lgan ushbu yirik loyihaning ishga tushishi bilan metalni eritish imkoniyati yaratiladi. Ahamiyatli tomoni 1000 nafar aholining doimiy bandligi ta'minlanadi. Po'lat eritish loyihasining ishga tushishi natijasida korxonada yiliga 800 ming tonna metal ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Tunalarimiz hozir rux va polimer bilan qoplangan tunika mahsulotlarini hozir qoplamalar, ya'ni mana hozir o'zini texnik jihozlarni biz yangilayapmiz. O'shanga biz juda ham yevropaliklar juda ham shunga qiziqish bildirishyapti. Yanada uni sifatini yaxshilashda biz ishlayapmiz. Xomashyo masalasi Rossiyadan, Qozog'istondan olyapmiz. Xudo xolasa mana 4-chi bosqichimiz amalga oshirgandan keyin o'sha xomashyoga o'zimiz mana shunaqa listlarni o'zimiz chiqaramiz. Temin buloq mana Qoraqalpoqda yangi kon o'zlashtirdi. O'shani biz
Agar bizga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'shaqdan ham biz olib, xudo xolasa ruda qilib, o'sha o'zimizning qonimizdan foydalanishga biz reja qilamiz. Korxonada ishga tushirilayotgan yangi quvvatlar uchun zarur bo'ladigan uskuna va jihozlarni xorijdan keltirilishi uchun transport logistika masalasida tadbirkorlar uchun yana bir qulaylik yaratildi. Yaqinda Xitoy Xalq Respublikasida bo'lgan Samarqand viloyat hokimligi delegatsiyasining uchrashuvlarida ushbu masalada manfaatli kelishuvlarga erishilgan edi. Shunga asosan pandemiyadan so'ng Terkarnet asosida Seva logistik kompaniyasi tomonidan mamlakatimizga birinchi yuk tashuv xizmati amalga oshirildi. Uning doirasida Samarqanddagi ushbu korxonaga zarur texnika va uskunalar ortilgan avtomobil yetib keldi. Yuklarni o'z vaqtida va kafolatli yetkazilishi esa tadbirkorlar uchun ham katta imkoniyat yaratmoqda. Tashkillashtirgan yuk tashuv xizmati Xitoy tomonidan birinchi tir asosida trak keldi. O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy, Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston yo'nalishida hamma tadbirkorlar uchun, ishlab chiqaruvchilar uchun yangi bir yengil imkoniyat paydo bo'ldi. Yangiligi yukni tez orada olib kelish, vaqtdan yutasiz, ham xarajatlaringiz kamroq. Kelgusida yana 15 ta yuk tashuv xizmatlari mashina bo'yicha O'zbekiston tomoniga kelishilgan Xitoydan shu tir asosida. Xitoy delegatlari bilan Samarqand viloyat hokimligi bilan hamkorligida bir delegatsiya tashkil qilib, mana hozir viloyat hokimligi erkin iqtisodiy zona direktsiyasi savdo sanoat palatasi bilan hamkorligida Xitoyga borib Seva logistik kompaniyasi bilan shartnoma qilib, mana hozir ilk bor biz tir yo'nalishda yuklarni biz qabul qildik. Bu tadbirkorlar uchun juda ham qulay hisoblanadi. Nimaga deganda, oldin biz 2 oy, 5 oyda biz yuk olayotgan bo'lsak, bu kompaniyalar, bu shartnomalar mana shu narsalarni hammasini oldindan ko'rib chiqib, mana 1 hafta 10 kun ichida bizga yuklarimiz kelishni boshlayapti. Bu tadbirkorlarni, subyektlarni rivojlantirish uchun, ishni to'xtatmasligi uchun, bu tadbirkorlar uchun juda ham qulay. Xullas, rejalar ulkan, maqsad aniq, imkoniyat yetarli. Shubhasiz hayotga tatbiq qilinayotgan bu kabi yirik investitsion loyihalar tadbirkorlar uchun yaratilayotgan qulayliklar, yangi mahsulotlar ishlab chiqarish, qo'shimcha ish o'rinlari yaratish va aholi farovonligini ta'minlash hududlarda iqtisodiy ko'rsatkichlarning o'sishiga xizmat qilmoqda.